Ha Doniyor. Salom aldınız. Yaxshi qoldingizmi? Rahmat aka, yaxshimiz. Yotimizda suv olib. Chortoq suv ulaganmi? Kim uladi? Voy, men uladim. Siz to'xtirmas. Voy, men kalavrachman. Uch soqali joylarda uchman. Bizda unaqa befoyda dorilar bo'lmaydi. Ichganda ham chortoq suv, ulaganda ham chortoq suv. 3 kunda davolanasan, u chiqib ketasan chortoq suvda. Kapilingizda qilinmaydi-ku, usangan uni. Usang, ussa, menga farqi yo'q, ussa bo'lar. Men ussa bo'lar, o'ldiraman. Mana. Ule. Go'rsoqda kecha o'zi avariya bo'lib, qilib tiqilib kelgandingiz. Ertalabga ham, abetga ham, o'zingga ham ovqatni o'rniga ham chortoq suv ichyapsan. Yaxshimisan? Gapir sal. Yo'q, Doniyor aka, rostdan chortoq suv ulagandan kechadan bir ancha yaxshi bo'lib qoldim. O'zi bo'ldi, yaxshi bo'ldi, tushundim. Aroq pivo ichmasan, chortoq suv ichsang, organizm toza sog'lom yuradi. Biz balnitsaga hadab kelavermaysan, uka. Chortoq, to'xta, telefon kelib qoldi. Alo. Obbo, yana bemor keldimi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu ham bo'ldi, hozir chortoq suv ulaymiz unga. Bo'ldi. Bemor kelib qoldi, bemor. Chortoq suv ulaylik. Tegma bunga. Yo'q, to'xtar, video yana hazil tariqasi olindi. Yana bir pasta shovshug'li Telegramdagi, u kim bo'ladi? Qo'qoy varmaylar, o'tir. Osmonda qushlar uchganda, solinib kelganda